Gerçi velosiped minmasangiz ham, ko'plab velosportchilarning bosh kiyimdagi teshiklar mavjudligini payqaganmisiz? Masalan, mototsiklchilar bosh kiyimida bunday tirqishlarga duch kelmaysiz. Buning sababi quyidagicha. Velosiped pedalini aylantirish oson ish emas. Bundan tashqari tana harorati sezilarli darajada ortadi. Jumladan boshdagi harorat ham. U terlashni boshlaydi. Velosiped minish vaqtida bosh kiyimni sovutish va shamollatib turish uchun ham maxsus bosh kiyimlarda tirqishlar bo'ladi. Maktabda o'qigan barcha insonlar chizg'ichlardagi teshiklarga guvoh bo'lishgani tabiiy hol. Lekin uning aslida nima uchun kerakligi va qanday paydo bo'lganini hech kim bilmaydi. Chizg'ichlardagi bunday teshikchalar barchaning o'z do'stkasi bo'lgan vaqtlarda paydo bo'lgan. Ha, 18-19 asrlarda barcha o'quvchilarning bor bilan yoziladigan o'z doskalari mavjud bo'lgan. O'sha vaqtlarda ip orqali doskani o'chirish uchun mo'ljallangan gubka va chizg'ich bog'lab qo'yilgan. Hozirda esa ushbu teshikdan foydalanmay qo'yilgan. Undan faqat chizg'ichni ilib qo'yish uchun foydalaniladi. Videoni davom ettirishdan oldin unga like bosib, kanalimizga obuna bo'ling. Qiziqarlilari hali oldinda. Ponchiklardagi teshiklar bejizga emas. 19 asr o'rtalarida yashagan oshpaz o'z pishiratgan do'mboqchalarning o'rta qismi yog'da yaxshi qovurilmayotganini payqab, ularni o'rta qismini olib tashlashga qaror qilgan. Hozir ham shu maqsad bilan do'mboqchalarning o'rtasi teshik bo'ladi. Ko'plab insonlar qahvaxonalarda shakarli qopqoqchalarni chetki tomondan ochishga urinishadi. Ammo bunday qilinganda shakar barmoqlarga tegib, ular yopishqoq bo'lib qolishi turgan gap. Bunday holatni oldini olish uchun qopqoqchalarni o'rta qismidan oching. Siz qahvani shakarli ichasizmi yoki shakarsizmi? Buni izohlarda yozib qoldiring. Kitoblardagi kerakli jumlalarni belgilab qo'yish uchun foydalanadigan sariq va yashil markerlarning ranglari juda yorqin. Bu bejizga emas. Bunga sabab ularning tarkibida yaxshi yoritilmagan xonada ham nur taratish imkonini beradigan maxsus kimyoviy moddalar bo'ladi. Ultrabinafsha nurlar bilan yoritilgan xonalarda esa bunday markerlar bilan chizilgan suratlar yaxshigina ajralib turadi. Pishloqdagi silliq teshikchalar ularning sifatidan darak beradi degan fikrlar yo'q emas. Biroq pishloqdagi bunday teshikchalar ularning ishlab chiqarilish vaqtida sutdan is gazi ajralib chiqishi natijasida yuzaga keladi. Shuningdek, pishloq turlari ko'pligi va har birini ishlab chiqarilish jarayonini turlicha ekanligini unutmaslik lozim. Mansabdor shaxslarning kostyumlarining ko'krak cho'ntagida kichik ro'molcha olib yurishlari yaxshi ma'lum. Bunday urf bundan bir necha yuz yillar ilgari vujudga kelgan. Ko'plab obro'li shaxslar aksirganida ulardan foydalanish uchun ko'krak cho'ntagida dast ro'mol olib yurishgan. Ushbu urf odatda mansabdor shaxslar orasida vujudga kelganligi sababli dastro'molchalar maxsus ipakdan tikila boshlangan. Hozirda ushbu ro'molchadan foydalanilmaydi, lekin ipakdan tikilib, obro'li insonning martabasini namoyish etish maqsadida foydalanib kelinadi. Ko'pchilik flamingo qushlarini pushti rangi uchun yoqtiradi, biroq flamingo polaponlari kulrang tusda bo'ladi. Nima uchun ular pushti tusga kiradi? Bunga sabab ularning oziqlanishidir. Ular odatda suv o'tlari va qisqichbaqasimonlar bilan oziqlanishadi. Ularning ikkisi ham karotinoidlarga boy bo'lib, flamingo organizmga tushgandan so'ng qushlarning patini pushti bo'lishiga sabab bo'ladi. Agar ularning oziqlanish tarzi o'zgarsa, pat rangi kulrang yoki oq bo'lishi mumkin. Deyarli barcha krekerlarda kichik teshikchalar bo'ladi. Bu ko'rkamlik uchun emas. Shu orqali pechenyeni tayyorlash vaqtida xamirdan ortiqcha havo chiqib ketadi. Yo'qsa pechenye bunday yupqa va qarsildoq bo'lmaydi. Barcha bananni sevuvchi insonlar ularni iste'mol qilishdan avval tozalash vaqtida oq yepchalarga duch kelishadi. Ularni ko'pchilik iste'mol qilishga yaroqsiz deb hisoblaydi. Ularni hatto ilmiy nomi ham mavjud. Floemanlar. Ular mevalarni yetilish vaqtida muhim ahamiyatga ega. Ular meva uchun qon tomir tizimi kabidir. Floemonlarning salomatligi uchun hech qanday zararli ta'siri yo'q. Qulflarning ostki tomonidagi kichik teshikchani ko'pchilik payqamagan bo'lsa kerak. Odatda qulflardan tashqi eshiklarni qulflashda foydalaniladi. Tabiiyki, tashqarida yog'ingarchilik bo'lganligi sababli qulfning ichkarisida suv to'planmasligi uchun maxsus teshikcha o'rnatilgan. Oyoq kiyimdagi tilni nima uchun kerakligi bilan hech qiziqqanmisiz?
U 19-asrda vujudga kelib, uning asosiy vazifasi oyoq kiyim iplarining oyoqqa tushiradigan bosimini oldini olish bo'lgan. Bundan tashqari tilcha oyoqqa nam yoki chang tegib qolishidan himoya qilgan. Mana 200 yildirki oyoq kiyimni usiz tasavvur qilish qiyin. Bo'ynuz uzun shishalarning bunday ko'rinishi bejizga emas. Ko'pchilik bunda shishalarni pastki qismidan ushlab, uning ichidagi ichimlikni sib qolishiga sabab bo'ladi. Quyi qismi uzun rumkalar ham xuddi shunday. Hozirda ko'plab kurtka yoki paltolarda maxsus yelka qismlarida pagon ko'rinishidagi tugma yoki shunga o'xshash jismlarga duch kelishingiz mumkin. Bundan 200 yillar avval harbiylar bu qismlarga sumka yoki ryukzaklarni mustahkamlab olib yurganlari. Albatta, hozirda bu dizayn qismi bo'lsa-da, siz sumkangizni xuddi harbiylar kabi mahkamlab yurishingiz mumkin. Quloqchalardagi qo'shimcha kichik teshikchalarga deyarli har kuni duch kelamiz. Bu mikrofon teshikchalari bo'lib, so'zlashayotgan vaqtingiz ovozingizni yetkazib berish uchun kerak bo'ladi. Shuning uchun ularni toza tutish juda muhim. Aksariyatimiz fillar xartum orqali suvni tortib ichadi deb hisoblaymiz. Fillar xartum orqali suvni tortib olib, unda ushlab turadi va og'ziga olib borib quyadi. Ular kun davomida 200 litrgacha suv iste'mol qiladi. Barchamiz oyoqlarimizdagi bosh barmoqni shunday atashga o'rganib qolganmiz. Aslida uning nomi haluksidir. Uning bunday nomlanishi bejizga emas. Haluksining o'ziga xos vazifasi mavjud. Tik turgan vaqtimiz aynan bosh barmoqlar tufayli muvozanatni saqlab turamiz. Futbolka hayotimizga harbiylar tufayli kirib kelgan. Ular futbolkani ichki kiyim sifatida kiyganlar. Jahon urushidan so'ng futbolka kiyish madaniyatsizlik sanalgan. Oradan 40 yil o'tibgina u odatiy kiyimga aylangan. Qaysi ma'lumotlar sizni hayron qoldirdi? Buni izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.